Assalomu alaykum aziz kuzatuvchilarim, kanalimga xush kelibsizlar. Bugun sizlar bilan kartoshkadan judayam mazali ruletlar tayyorlaymiz. Osongina hamda juda mazali bo'lib chiqadi. Bismillahirrohmanirrohim deb ishimizni boshlaymiz. Ko'rib turganinglardek 6 ta o'rtacha razmerli kartoshkamizni qirg'ichcha mana shunaqa kattaroq tishidan hammasini o'tkazib olishimiz kerak. Mana o'tkazib oldik. Endi bu kartoshkalarni idishimizga solib olamiz. 5 minut mobaynida ustiga muzday suv qo'yib suvda qoldirishimiz kerak. 5 minutcha suvda turishi kerak kartoshkalar. Bu orada ichiga solinadigan qolgan narsalarimizni tayyorlab olamiz. Buning uchun ozgina ko'k piyoz, zelenlardan foydalanamiz. Ularni mayda qilib to'g'rab olishimiz kerak. Zelenlarimizni tayyorlab oldik. Endi yana bizga bitta dona ko'k peris, bitta dona qizil peris kerak bo'ladi. Menda svejiy perislarim bo'lmagani uchun yaxlatilgan perislardan foydalanyapman. Bittadan qo'shib olamiz. 4 ta dona chesnokimizni ham maydaroq qilib to'g'rab tayyorlab olishimiz kerak. Yana biz bitta dona piyozni ham to'g'rab olamiz. Piyoz faqat o'rtasidan bo'lib maydaroq qilib to'g'raymiz. Yirik qilib to'g'ramanglar, pishish qiyin bo'ladi yirik qilib to'g'rasanglar. Mana hamma narsamizni to'g'rab tayyorlab oldik. Ozgina vaqtdan keyin kartoshkamizni suvdan ko'tarib olamiz. Faqat yaxshilab e'tibor beringlar. Suvi qolishi kerak emas, hammasini yaxshilab silkitib, sitidan o'tkazib olishimiz kerak. Mana kartoshkalarimizni suvdan oldik. Endi kartoshkalarga 3 ta dona tuxumni chaqib solib olamiz. Keyin to'g'rab qo'ygan masalliqlarimizni qo'shib olamiz. Piyozimizni, zelenlarimizni hamda persimizni ham solib olamiz. 2 osh qoshuvda uni qo'shasizlar. 40 gram bo'ladi. To'ldirib qo'shinglar. 2 osh qoshuvda ta'bga ko'ra tuz bilan ozgina qora murch solib olamiz. Hamma masalliqimizni yaxshilab aralashtirib tashlaymiz. Bir xil massa qilib olishimiz kerak. Yaxshilab aralashtiringlar. Aziz kuzatuvchilarim, kanalimga yangi bo'lsanglar, obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Videolarga bittadan like bosib qo'ysanglar, hammanglardan minnatdor bo'lardim. Shunchalik mehnatimni qadrlayotganinglarga hammanglarga kattakon rahmat. Mana qiymasini tayyorlab oldik. Endi duxovka listiga kalka qog'oz solib olamiz. Kalka qog'oz ustidan ozgina yog' qo'yib, hamma yog'iga surib olishimiz kerak. Menda sepadigan bor edi, hamma yog'iga yog' sepib chiqdim. Massamizni solamiz. Hamma yog'iga tekis qilib, bir xil qilib yoyib yuborishimiz kerak. Bir tekisni to'g'irlab, yoyib, tekislab chiqinglar. 25 minut 250-200 gradus atrofida pishirib olishimiz kerak. Bu orada kartoshkalarli massamiz pishgunicha ichiga solinadigan nachinkasini ham tayyorlab olamiz. Buning uchun bitta dona piyozimizni maydaroq qilib to'g'rab olishimiz kerak. Idishimizga ko'tarib olamiz. 200 gram tovuq filesidan foydalanamiz. Xohlasanglar go'sht ishlatsanglar ham bo'ladi. 200 gram tovuq filesini mayda kubik shaklida to'g'rab olishimiz kerak. Mana tovuqlarimizni ham to'g'rab tayyorlab oldik. Bu orada tovaga ozgina yog' solib, qizdirib qo'ygan bo'lishimiz kerak. Birinchi bo'lib to'g'rab qo'ygan piyozimizni solib, ozgina o'ldirib olib, qovurib olamiz. Tayyor bo'lgan piyozimizning ustiga to'g'rab tayyorlab qo'ygan tovuq filesini ham solib turib, yaxshilab aralashtirib, 5 minutcha qovuriladi. Keyin yana perislardan foydalansanglar bo'ladi. Yarimta ko'k peris, yarimta qizil perisdan mayda qilib to'g'rab, qiymasiga ham qo'shib yuborasizlar. Men boshida aytib o'tganimdek, menda yaxlatilgan perislar, o'shalarni to'g'rab qo'shib oldim. Bitta dona kichkina qoshuvda tomat pastasidan foydalanasizlar. Menda tomat so'ki borligi uchun ozginagina so'kidan sovordim. Tuz, murchlar qo'shib yubordim. 50 gram xohishga ko'ra siram sovorsanglar, qiymasi yana ham mazali bo'ladi. Hammasini yaxshilab aralashtirib, qopqog'ini yopib,
past olovda 10 minutga dimlab qo'yamiz. Bu orada mana kartoshkali massamiz ham tayyor bo'ldi. Yumshoqqina bo'lib, yaxshi pishib chiqdi. Endi bu tayyor bo'lgan massamizni kesib chiqishimiz kerak. Pichoq yordamida yoki kesgich yordamida bo'lib olamiz. 6 ta bir xil bo'lakga bo'lib olishimiz kerak. Xohlasanglar o'lchab turib, belgilab olib bo'lib olinglar. Kesish jarayonida sekinlik bilan ehtiyot bo'lib kesib olishimiz kerak. Ayniqsa pishgandan keyin 5-10 minut sovutib, keyin kesishlarni maslahat beraman. O'shanda kesilishi osonroq bo'ladi. Kesib mana tayyorlab oldik. Juda ham chiroyli bo'lib pishib chiqadi. Orqalari bilan yaxshi qizarib, chiroyli bo'lib chiqadi. Endi bu tayyor kartoshkali massamizga pishirib qo'ygan nachinkamizni solib o'rab olishimiz kerak. Nachinkani bo'lib olinglar. 6 ta bo'lakga bo'lib olinglar. Shunda 2 osh qoshuvdan to'g'ri keladi. 2 osh qoshuv nachinkasidan solib yaxshilab o'rab olamiz. Rullet shaklida mana shunaqa qilib o'rab tayyorlab olasizlar. Nachinkasini xohishga ko'ra boshqacha qilsanglar ham bo'ladi. Aytib o'tganimdek qiymali qilsanglar bo'ladi. Sir bilan pomidor aralashtirib ham tayyorlasanglar bo'ladi. U ham juda ham mazali bo'lib chiqadi nachinkasi. Hammasini solib chiqib, mana shunaqa rullet shaklida o'rab chiqinglar. Aytib o'tganimdek qiymasini bo'lib olib 2 osh qoshuvda to'ldirib solib chiqamiz. Juda ham sochli, mazali bo'lib chiqadi nachinkalari ham. Mana shunaqa qilib o'rab hammasini listimizga joylashtirib olamiz. Listga joylashtirib oldik. Shu yoqda ozgina videoyim yana o'chib qolibdi, uzr so'rayman. Ustiga 100 gram qirg'ichdan chiqarilgan sirimizni solib chiqamiz ustidan. Iloji bo'lsa mozzarella siridan foydalaninglar. U juda ham yaxshi eriydi. Men qattiqroq sir olganimga erishi qiyinroq bo'ldi. 200 gradusda 15 minut duxovkada yana ushlab olamiz. Shunaqa chiroyli bo'lib qizarib pishib chiqadi. Ustlari. Ko'rinishlarini qaranglar, chiroyli bo'lib chiqqan. Endi hozir men tarelkalarga joylashtirib, ichlarini ham kesib ko'rsataman sizlarga. Albatta bir marta bo'lsa ham qilib ko'ringlar. Rosa mazali bo'ladi, shirin bo'lib chiqadi. Farzandlarim maza qilib yeb olishdi. Uydagilarga yoqdi. Bir marta tayyorlab ko'rsanglar, albatta o'zinglarni retseptinglarga qo'shib qo'yasizlar, chunki juda ham mazali taom bo'ladi. Ichlarini qaranglar, sochli, mazali bo'lib chiqadi. Ko'ryapsizlarmi? Qiymalari bilan rosa mazali bo'lib, yishli bo'ladi, sochli bo'lib. Aziz kuzatuvchilarim, agar savolinglar, fikringlar bo'lsa, bemalol kommentariyada yozib qoldirishinglar mumkin. Sizlarning fikringlar men uchun muhim. Qaysi viloyatdan, qaysi shahardan kuzatayotganinglarni ham yozib qoldiringlar. Sog' salomat bo'linglar. Yaqinlaringlar uchun o'zinglarni asranglar.